Dardingni sev. Valeriy Senelnikov. 27-chi qism. Yaqinda unga bir oshnam keldi va so'radi. Bilasanmi, men qiz o'rtog'im va singlim bilan dengizga, biz sen bilan o'tgan yili dam olgan joyga boryapman. Iltimos, menga uxlaydigan gilamchilaring va ryukzagingni berib tur. Shundan so'ng u o'zini bexatarroq his qilishi uchun meni o'zi bilan birga borishga taklif qildi. Men uning o'zi va ayollardan qandaydir xavotir olayotganini sezdim. Ayollar ham o'z qo'rquvlaridan tashvishga tushgan edi. Men bora olmasdim, biroq unga janubiy qirg'oqdagi boshqa bir ajoyib joyni taklif qildim. Bilasanmi, javob berdi menga. Men yaxshisi bormoqchi bo'lgan joyimga boraman. Men yangi joyni bilmayman va o'zimni eski joyda xotirjamroq sezaman. Na iloj, javob berdim unga. Men senga yangi joyga borishni maslahat beraman. Biror mojaroga duch kelmoqchi bo'lsang, mayli eski joyga bor. Men buni hech qanday yomon fikrsiz aytdim. Jumla og'zimdan beixtiyor chiqib ketdi. Bir necha kundan keyin esa biz saunada uchrashdik va oshdan menga boshidan kechirganlarini so'zlab berdi. Manzilda u bilan bir guruh tajovuzkor yigitlar orasida to'qnashuv sodir bo'lgan. Natijada uning u yerdan tunda shoshilinch ravishda ketishiga to'g'ri kelgan. Bilasanmi, aytib bera boshladi u menga. Men u yerga bormasligim yoki borganimdan keyin u yerdan ketishim uchun hatto tabiat menga har xil alomatlar ko'rsatgan edi. Ertalab qattiq yomg'ir yog'di. Dengiz notinch va sovuq edi. Oldin bunaqasi bo'lmagan. Bo'lsa ham qayerdandir bir talay axlat va mazutni oqizib keldi. U yerga ketayotganimda avtobusda bir kampir: "Sizlar nima, bolalar, bir kunga ketyapsizlarmi?" deb so'radim. Men bu alomatlarga ham, kampirning so'zlariga ham e'tibor bermadim. O'rtog'im ham joylashishimiz bilanoq bu joy unga yoqmayotganligini aytdi. Men unga ham quloq solmabman. Albatta, birinchi belgi sen menga boshqa joyga borishni maslahat berganingda sendan chiqdi, biroq menda manmanlik jo'sh urdi. O'zimcha ish tutmoqchi bo'ldim. Bir narsani sezdingmi? So'radim undan. Senda hali jo'namasdan oldin kuchli xavotir bor edi. U sen uchun bir ogohlantirish edi. Bu vaziyatni nima bilan jalb qilganingni bilasanmi? Nima bilan? Senda odamlarga nisbatan juda ko'p ong osti tajovuz yig'ilgan. Aniqroq, jinoyatchi, nashavand, bezori va hokazolarga. Sen umuman odamlarga munosabatingni qayta ko'rib chiqishing va tajovuzdan voz kechishing kerak. Sen haqsan. Menda bu narsalar ko'p edi. Bilasanmi, men o'sha yerda manzilda shoshilinch bilan buyumlarni yig'ishtirganimda nimalarni esimdan chiqarib qoldirganman. Bu men uchun juda ramziy ma'noga ega. Men unga savol nazar bilan qaradim. Men u yerda ikkita pichoq, boltacha va suvosti ovi uchun nayzani qoldirganman. Aynan qurol bo'lishi mumkin bo'lgan narsalar. Siz eski salbiy fikrlardan xalos bo'lib odamlarga va bu dunyodagi barcha narsaga muhabbat yo'llashni o'rgansangiz, barcha qo'rquvlar yo'qoladi. Muhabbatda qo'rquv yo'q, biroq barkamol muhabbat qo'rquvni haydaydi. Yoan maktubi. Siz o'z hayotingizga zo'ravonlikni tortishni bas qilasiz va sizning olamingiz koinotdagi eng bexavotir joyga aylanadi. Yaqinda men bir suhbatning guvohi bo'ldim. Bir ayol ikkinchisiga aytardi: "Mening nazarimda men yashaydigan ko'cha eng xavfsiz ko'cha. Unda chiroqlar ko'p va u kunduzgidek yop-yoriq. Sizlarning joyingiz esa shunday xavfli. Axir yoningizda qamoqxona bor." "Qo'ysang," javob berdi boshqasi. "Mening nazarimda biz turadigan joy eng bexavotir joy. Erim bilan men ko'pincha yarim kechada yuramiz va hatto tunda poyezdni kutib olishga chiqardik." Fikr qo'rquvlarni qo'yib yuboring. Axir ular qachondir sizga zo'rlab o'tkazilgan, singdirilgan. Avval ota-onangiz sizni qo'rqitgan, keyin maktab, o'rtoqlaringiz, televideniye. Nimadandir qo'rqsangiz, ichingizga kiring va qo'rquvning sabablarini yoritib ko'ring. Ular sizning shaxsiy o'tmishingizda joylashgan. Yolg'izlikdan qo'rqsangiz, bu sizning odamlarga ishonmasligingizni bildiradi. Eslang,
hayotingizda sizda qaysi odamlar bilan yomon munosabat vujudga kelgan? Nima uchun siz ularga ishonmagansiz? Ular sizni nima bilan xafa qilgan yoki sizga nima yomonlik qilgan? Endi esa o'ylab ko'ring. Siz qanday fikrlaringiz bilan hayotingizga shunday odamlarni va ularning sizga bunday munosabatini tortib olgansiz? Axir o'xshash o'xshashini tortadi-da. Balki siz doim o'zingizni tanqid qilib so'karsiz, balki o'zingizdan norozidirsiz yoki nafratlanarsiz yoki atrofdagilarning fikriga tobidirsiz. Unday bo'lsa boshqalardan qanday yaxshilik kutasiz? Odamlarning tashqi xatti-harakati sizning fikr va tuyg'ularingizni aks ettiradi. Og'ir kasallikdan davolanayotgan bir mijozim hayotda juda yolg'iz ekanligidan shikoyat qildi. Biz ong osti sabablarini o'rgana boshlaganimizda u ko'nglining tubida odamlarga ishonmasligi ma'lum bo'ldi. Odamlar va olamga bunday munosabatni unga otasi singdirgan. U hamma yoqda aldov ekanligi, pastkash odamlar ko'pligi, hamma ayollar yaramasligi, ular tuban maqsadlarini ko'zlash va bundan erkaklar azob chekishini tez-tez takrorlagan. Mijozim hayotidagi hamma voqea, shu jumladan kasallik ham u ota-onasidan meros qilib olgan dunyoqarashga muvofiq shakllanganligini hatto xayoliga ham keltirmagan edi. U o'z fikrlari hamda odamlar va olamga munosabatini o'zgartirganida uning hayotida yaqin va sevimli odamlar paydo bo'la boshladi. Kasallik ham yo'qoldi. O'limdan qo'rqish sizda hayot va o'limga noto'g'ri munosabat borligiga ishora qiladi. Bu hayotingizda qachondir yaqinlaringizning o'limi bilan bog'liq, ruhiy istirob bo'lganligi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Yoki sizda o'zingizni o'ldirish, yashashni istamaslik haqida fikrlar bo'lgan yoki kimgadir o'lim tilagansiz. Boshqa sabablar ham bo'lishi mumkin. Bu sabablar qanaqa bo'lmasin, hayot va o'lim kabi tushunchalarga nisbatan yangicha munosabatni shakllantiring. Mening bir ayol mijozimda o'limdan qattiq qo'rqish bor edi. Bu doimiy dahshatli tushlarda ayolning ko'chada doim dafn qilish marosimlariga duch kelishida vahimali va notinch holatida yakka qola olmasligidan namoyon bo'lardi. Ma'lum bo'ldiki, bu qo'rquvlarning paydo bo'lishida ota-onasining bevosita aloqasi bor ekan. Gap shundaki, onasi homilador bo'lgan paytda u bilan er orasida jiddiy nizo bo'lib o'tgan. Bu nizo oqibatida onasida yashashni istamaslik, bola ko'rishni istamaslik paydo bo'lgan. Mohiyatiga ko'ra, bu o'z-o'zini yo'q qilish programmasi bo'lgan va u o'sha lahzadayoq go'dakning ong ostiga singigan. Qizcha ulg'ayib bog'chaga bora boshlaganida, unda xonada yolg'iz qolishdan qo'rqish, qorong'ulikdan qo'rqish paydo bo'lgan. Ota-onasi bu qo'rquvlar nimadan paydo bo'lganini sira tushuna olmagan. O'smirlik yoshida bolalik qo'rquvlari o'sib, vahima va bezovtalikka aylangan. Qiz turmushga chiqib, o'zini ona bo'lgandan keyin esa ong osti o'lim tilash programmasi to'la quvvat bilan ishga tushgan. Qabulimga bir ayol kasal o'g'li bilan keldi. O'smirda surunkali avtomatik bronxit bor edi. U bu kasallik bilan bolalikdan og'rirgan. Onaning ong osti bilan aloqa qilib, biz kasallikning sababi uning turli tuman qo'rquvlari ekanligini aniqladik. Avval u tug'ishdan qo'rqqan va homiladorlik paytida to'lg'oq tutishidan juda qattiq qo'rqqan. U to'lg'oq paytida bola va o'zi nafasi qaytib o'lib qolishi mumkinligidan qo'rqqan. Bu o'g'lining ong osti programmasida ona qornida yoq mahkam saqlanib qolgan. Keyin qarindoshlari, darvoqa ular ham vrach bo'lgan, ayolni har bir kasalligi o'lim bilan tugashi mumkinligi bilan doimiy ravishda qo'rqitgan. Oqibatda bolada shunchaki onasidagi qo'rquvlarning aksi bo'lgan kasallik shakllana boshlagan. Qo'rquvning boshqa bir sababi bu dunyodagi biror narsaga qattiq bog'lanib qolish bo'lib, odam bog'lanib qolgan narsasini yo'qotib qo'yishdan qo'rquvni tug'diradi. Istalgan narsaga yopishib qolish mumkin. Pulga, uyga, yaqin kishiga, bolalarga, oilaga, ideallarga. Shuni tushunish zarurki, bizga bu dunyoda hech narsa tegishli emas, hatto fikrlarimiz ham. Hamma narsa bizga vaqtinchalik.
foydalanish uchun berilgan shu jumladan hayot ham. O'zingizdan darrov so'rang, nimani yo'qotishdan qo'rqasiz? Aynan ana shu narsaga munosabatni o'zgartirish lozim. Masalan, siz pulga yopishib olgan va uni hayotingizning maqsadiga aylantirib olgan bo'lsangiz, ongingizda uni yo'qotishdan qo'rquv bo'ladi. Hayotingizda esa pulni yo'qotishga olib keladigan turli vaziyatlar yuz beradi. Agar siz yaqin kishingizga, masalan, eringiz yoki xotiningizga, xususiy mulkingiz kabi munosabatda bo'lsangiz va bu munosabatlarga yopishib olsangiz, bu munosabatlarni yo'qotishdan qo'rqish oxir-oqibatda yolg'izlikka olib keladi yoki munosabatlaringiz saqlanadi-yu, lekin bunda og'ir kasalliklar bo'ladi. Bu dunyodagi har qanday qadrli narsa maqsad emas, balki hayot yo'lidagi vosita bo'lishi kerak. Biror narsaga xususiy mulk kabi munosabatda bo'lishni bas qiling. Siz hozir foydalanayotgan narsalar, mashina, pul, munosabatlar, bilim, hayot hammasi sovg'a. Ular sizning fikrlaringiz va ishonchingizga muvofiq keladi. Koinot ularni sizga sovg'a qilgan. Kimdadir u bor, kimdadir yo'q, kimdadir ko'proq, kimdadir kamroq. Har kim aynan o'zi ishlatib biladigan va aynan olib ketib biladigan miqdordagi narsani oladi. Undan avaylab va o'z vazifasida bilish yo'lidan oldinga siljish uchun bir vosita sifatida foydalaning. Axir bir kuni koinot uni qaytarib oladi. Inson tomonidan yaratilgan hamma jonsiz narsalar buzilishga mahkum. Mashina zanglaydi, uy eskiradi. Bir ideallar boshqasiga almashadi. Bilimlar doimiy ravishda o'zgaradi. Hamisha o'zgarmas va buzilmas bo'lib birgina haqiqatning o'zi Xudo qoladi. Demak, ana shuni hayotdagi maqsad qilib qo'yish kerak. Qolgan narsalar faqat ana shu yo'ldagi vosita. Yashashdan maqsad xoh moddiy bo'lsin, xoh ma'naviy, dunyoviy boyliklarni to'plash emas. Dunyoviy boyliklarga yopishib olmang va shunda ularni yo'qotishdan qo'rquv bo'lmaydi. Koinot to'kin sochin va doim sizga barcha zarur narsani beradi. Faqatgina unga ochilish, ishonish va o'z hayotingizga zarur narsani kiritishga tayyor bo'lish lozim.